Allohga bugun shukrona aytib, dasturxonga turfa noz ne'mat tortib, har orzuga ming hikoyat aytib, tavallud ayyom boshladi bugun o'zbek oilasi. Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Qalbidanda qadr baland bo'lgan insonlar, muxlislarimiz, munis mutabar onajonlarimiz. Bugun payshanba shaharchasi Og'ot mahallasida istiqomat qilayotgan Mohira onajonimizning 53 yoshli tavallud ayyomlari bilan farzandlari Shahbozjon akamiz, kelinlari Nodira opamiz tomonlaridan xonadonlariga tashrif buyurdik. Ijodiy guruhimiz sahna bizalari bilan band. Boshlashimizga oz fursatlar qoldi. Qolaversa yana bugun qo'shaloq bayram jiyanchalari Oydinsoy 15 yoshli tavallud ayyomlarini nishonlamoqdalar. Qolaversa akajonlari Rossiyadan Otabek akan tabriklarni ham Oydinsoy jiyanimizga yetkazib qo'yamiz. Bizdan uzoqlashmay bugun kutilmagan yangiliklarga boy bo'ladi. Biz boshladik, ketdik. Nare, nare.
Yes, sir.
Ota
ki dunyo bor ekan, biz farzandlarni baxtiga otam bilan onam doimo sog' bo'lib yursinlar. Bizga boshqa hech narsa kerak emas. Savlatim, davlatim, jannatlarim onam bor ekan, biz baxtiyormiz deb mana shunday sog'liq-sog'liq farzandlar niyat qilibdilar. Mana shu niyatga qo'shilganlar bitta chiroyli qarsalar bilan qarsalatib qo'yasiz. Balam de bon.
onalik onlar ko'rayapsiz. Onajonim, uyli 3 yoshlarni qabul qilibsiz. Muhammadga ummat bo'lgan kunlar muborak bo'lsin. 53 yoshga yetibsiz. Bu kunlarga kimlar yetar, Xudo biladi. Mana shunday kunlarni siz ko'rib turibsiz. Kimlar ko'rar, Xudo biladi. Ilohim 53 yoshlardan o'tib, 60 yoshlarda oshib, 70 da yetaklashib, 80 da sakrab, 90 larda to'xlashib, 100 larda yuzlashib yurganlaringizdan jigarlaringiz, ammo qarindoshlaringiz, sog'liq salomat farzandlaringiz doimo yoningizda yursin. Otajonim bilan qo'sha qarab, farzandlarning rohatini rohatda ko'rib yuringlar. Nahmat otajonimizni davramizga cho'lab qolamiz-a. Keling otajonimiz. Davramizda Umidjon ham o'tirgan ekanlar. Umidjonni ham chorlab qolamiz. Hamma jonlarini ehtiyot ziyoratlar bilan tabriklab qo'yadilar. Umidjon, kela qoling. Dardimga darmonim odam. Kamtarin piru badamlar, shavkatim shonim odam. Siz bilan yo'q zarracha ko'ksimda armonim odam. Joningizga jon bo'lay, jonimga darmonim odam. Qanday yaxshi shahmoz ekanimizni solihiy davlatlari, jannatlari bo'lgan ota-onalari davramandarlarda sog'u salomat bo'lib turibdilar. Ilohim, otalari borlar, otalaringizni qadriga yetinglar. Onalari borlar, onalaringizni duolar qilinglar. Ziroki ota-ona duosini olgan farzandlar hech qachon yomon farzandlar bo'lmaydi. Qancha ota-onalarimizga ehtiromlar ko'rsatsak, shunchalik kam. Otajonim, birinchi avgustda tavallud bo'lgan kunlaringiz o'tib ketgan ekan. Muhammadga ummat bo'lgan kunlar muborak bo'lsin. Onajonim bilan qo'sha qarib baxtli saodatli bo'linglar. Bugun bilaman, ikkalaringizdan ko'zlaringiz sevinchdan yoshlanib turibdi. Ammo hamda hech qachon yoshlanmasin. Bir dona non sizga ham xonadonlaringizda, yaxshi kunlaringizda, to'ylaringizda, tavallud ayyomlaringizda sizlar. Bugun ikki og'iz yaxshi niyatlarni, 72 tomirdan yib kelayotgan tilaklarni onajonimizga, farzandlarga, xonamizga qo'ygan qarindoshlarga armog'on etamiz. Marhamat. Salomat bo'ling. Mana shu ishga Qatarahmat, qarsiyada zo'rligidan, xonadon ko'pirilib, qarsiyada
bolam bor mening yo'limda izgulik urug'ini sochib tog'oni botgancha tikanlayanchi doimo qo'llarin duoga ochib umrlar tilagan onam bor mening. Alo, xola, aytgan eskisin. Olajonim, kutganmidingiz? Men beraman bular. Ozgina bo'lsa ham kutganmidingiz? Bugun daragidan mag'zi shirindib, qaysa jon, qaysa jon bu jonlarga niyatlari bor ekan, marhamat. Thank you.